2024-yil 29 noyabr, soat 14:00. Bu kun, bu daqiqa men uchun hayotimdagi eng og'riqli, unutilmas kun bo'lib qoldi. Chunki bu kun, bu soatda mening ishongan tog'im, suyangan bog'im dadajonimni yo'qotdim. Dadajonim bu dunyodan o'tgan kun ichimda nimadir uzildi. Ular hayotimdan ketganlaridan keyin vujudimda shunaqa bir bo'shliq paydo bo'ldiki, bu yo'qotish og'riq emas, bu butun bir hayotimning bo'shab qolishiga o'xshardi. Aynan o'sha bo'shliq ichida men o'sgandim. U yerda men yana bir bora ona bo'ldim. U yerda men katta bo'ldim. U yerda men hamma narsani tushundim. Ertasi kuni uyg'onsam, telefonim jim. Endi kimga telefon qilaman? Kimga? Chunki endi mening dadam yo'q. O'sha kundan keyin ularga hech qachon telefon qilolmadim va ulardan ham hozirgi kungacha menga telefon bo'lmadi. Ba'zida hayot seni odam qilar ekan. Yo'qotishlarni sen bilan ro'baro qilib, sabringni sinar ekan, qaddingni egib qo'yar ekan. Dadajon, dunyodagi eng katta yo'qotganim, boyligim sizsiz, dadajon. Dadajon, men sizni osmonlarcha sog'indim. Dadajonim shunday inson edilarki, o'zlari yemay bizlarga yedirgan. O'zlari kiymasdan bizlarga kiydirganlar. Farzandlarim qiynalmasin deb tinmay mehnat qilib, hammani ham otasi qilolmaydigan sharoitlarni yaratib bergandilar. Ming bor afsuski, biz farzandlar farzandlik burchimizni bajarishga ulgurmay qoldik. Dadajonimga hoji ota maqomlarini berolmadik. Dadajonimdan keyin suyanganim akam borlar, alhamdulillah. Buvajonim bilan akajonimni umrlarini Robbim oson qilsin. Baxtimizga sog'u salomat bo'lsinlar. Dadajonimni esa qabrlari Qur'on nurlariga to'lsin. Ruhlari doimo bizga yoru madadkor bo'lsin. Afsus, ming afsus, bu dil izhorlarimni dadajonimni tug'ilgan kunlarda qilolmadim. Dadajon, men sizni yaxshi ko'raman deb aytolmadim. Bilasizmi? Bilasizmi nima? U tunov kuni dadasi bor dugonamni ko'rib havasim keldi. Otam deya suyanganda yuragim to'ldi. Yo'qligidan alam qilar ko'zim nam bo'ldi. Qora sochi oqarmagan qalqonim otam, bir umrga yo'qotganim armonim otam. Dadasi bor qo'shni qizga havasim keldi. Ismini aytib chaqirganda ko'nglim kam bo'ldi. Ovozingiz eshitmasman, juda kech bo'ldi. Qora qoshi oqarmagan qalqonim otam, bir umrga yo'qotganim armonim otam. Dadasi bor farzandimga havasim keldi. Erkalatib quchganiga xumorlar qildi. Bolaligim qaytmaydimi bir bora endi? Bizlar uchun bog' yaratgan bog'bonim otam, bir umrga yo'qotganim armonim otam. Ko'rib ko'nglim ezilar tengqurlarim ko'chada. Sog'inch dilga chizilar, mening dadam qabrda. Topolmayman, topolmayman izlarin, mehr to'la ko'zlarin. Tinglab bo'lmas endi so'zlarin, mening dadam qabrda. Endi orzu havas yo'q, sog'inch otar tinmay yo'q. Hayotimda ma'no yo'q, mening dadam qabrda. Yurak to'xtab qolgandek, yolg'izlatib qo'ygandek, tushga o'xshab qolgandek, mening dadam qabrda. Ishongim kelmas sira, kundan kunga dil yara. Qayg'u, qayg'u boshimni silar, mening dadam qabrda. Eshitmaydi endi kech. Yotar faqat erta kech, kulgu mendan yiroqda, axir mening dadam qabrda. Tor bo'lib ko'zga dunyo, yoshimga to'ldi daryo. Buncha, buncha bevafo dunyo, mening dadam qabrda. Ko'rib ko'nglim ezilar, tengqurlarim ko'chada. Sog'inch dilga chizilar, mening dadam qabrda. Dadajonim, joyingiz jannatda bo'lsin. Jannatlarda boshingizga toj kiydirish esa men qizingizga nasib qilsin. Diydori qiyomatga qolgan dadajonim, men sizni juda Juda sog'indim bugun. Armonim qo'ymas omon, otamni eslab hamon. Yetimlik dardi yomon, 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 yomon. Ko'zim yo'lga mo'ltirar, go'yoki otam kelar. Ko'cha boshi bo'sh bo'lar, yomon, yomon, yomon. Jonim to'kildi-ku mani, qolib ketdi orzularim mani. Hech bo'lmasa tushlarimga kiring, sog'inganim otajonim mani. Hey jonim to'kildi-ku mani, qolib ketdi orzularim mani. Hech bo'lmasa tushlarimga kiring, sog'inganim otajonim mani. Yuzlarin silab quchsam, bolalik sari ketsam, armonlarim unutsam, yomon, yomon, yomon. Aytolmagan dardlarim titratadi lablarim, qabrda kabutarim, yomon, yomon, yomon. Jonim to'kildi-ku mani, qolib ketdi orzularim mani. Hech bo'lmasa tushlarimga kiring, sog'inganim otajonim mani. Hey jonim to'kildi-ku mani, qolib ketdi orzularim mani. Hech bo'lmasa tushlarimga kiring, sog'inganim.